Istarashandan keldik. Istarashandan 220 kilometrdan keldim. Kobyon qishlog'idan keldim. Kobyon qishlog'idan keldim. To'qchilarga endi Kobyon. Qani aka? Sizdan yaxshi bo'lib kerak keldi. Yani eski nomi to'qchilar, yangi ham Kobyon. Qani? Qo'l yonma. Mana, yo'q. Yo'q, yo'q. Ko'chadami? Ha. Yo'q, yo'q. Ikkalasini ham shunday qilib. Havoda yo'q, aka. Havo nima oladi? 2250 so'm. Nasıl şey? Ashula borda, duo. Bora? Ha, menda ko'p ashula. Borib kelgan qistirgandimi? Ertaga shunaqa tekshiraman aka, Xudo xohlasa. Hozir og'rig'ini bilib oling. Ha, Bu og'riq borib kelganingizniki bo'ladi aka. Ha. Ha, ha. Kılıçlar geçerdi tamam. Bo'sh qo'ying. Bismillah. Nafas olib chiqing. Ashula borda. Bo'sh qo'yamiz aka, mana ochilyapti, endi ochilyapti aka. Dorini surib kelsizlar, zo'r ochilaveradi aka. Aytdingizku, massaj qilib dedingiz-ku. Ha, hozir keladi. Bu palatada qo'yaveradi. Az bor palata qilamiz. Massaj boshladi. O'zimiz massaj qilolmaymiz, massaj o'zi. Ha, qilsa yaxshiroq. Va kecha kelgan dashta qo'ygan ancha yaxshi bo'ldim deyapti-ku. Ko'pchilik aka. Shifo bersin. Shunday turolmas. Fizioterapiya qilib, har kuni deymiz. Ishlar bo'lmaydi. Bo'sh qo'ying. Bo'sh qo'ying. Turib yuboring. Xudo yaxshi ketsak. Ular hayal to'kin bo'ladi, uni olib kelishim kerak, safar keladi. Yonboshadi. Sekin. Yo'q, naborat. Ha. Qo'ying. Qo'ying. Tashlang. Ber. Buni bukib, tagini to'g'ri qilamiz. Mana buking. Ha, qo'ying. Qo'ying. Ha. Tashlang, qo'ying. Bo'sh qo'ying. Nafas olib chiqaring. To'g'ri. Bo'sh qo'ying. Bosh ko'taring. Bo'sh qo'ying. Tashlang. Tashlang. Ushlab olamiz. Bo'lmang. Qo'yib bo'sh. Pastlaymiz. Bo'sh qo'yamiz. Tashlang. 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 Yurib. Qo'lni cho'zib o'tirib turing. Qo'lni cho'zib, shoshilmang, sekin qovonni qo'yib o'tirib turamiz. O'tiring, o'tiring. Ha, o'tiring. Sekin turing. Qayerga kelyapti? Og'riq yo'qmi? Bormi? Bor, bor. Ha.